Pirimqul aka, mana Sohibqiron Amir Temur hazratlarini bu dunyodan o'tib ketganlarga necha yuz yil o'tib ketgan bo'lsa-da, hali hanuz nafaqat bitta millat, bitta elat yoki bitta mamlakat miqyosida, balki butun dunyoni olim ulamolari, tadqiqotchilari, tarixchilari, yozuvchilari va boshqa-boshqa soha egalari Amir Temur hazratlarini faoliyatiga qiziqib, ehtiyojmandlik sezadilar. Shunda bir savol tug'iladi Pirimqul aka. Shu vaqtgacha shuncha yuz yillar o'tib ketgan bo'lsa ham Amir Temur hazratlariga insoniyat qayta-qayta murojaat qilyapti. Bu murojaatlarning sabablari, ildizlari qolaversa, Amir Temurdek bir daho odam 100 yil, 200 yil emas, hatto 400-500 yilda bu kishini avlodlari yer yuziga podshohlik qilib saltanatda tebratganlar. Buni sabablari nima bilan bog'liq? Endi birinchi savolingiz Amir Temurni butun insoniyat haqiqatan biladi va buni sababi shuki uni qilgan xizmatlari butun insoniyatni taqdirida juda muhim bir mavqe egallaydi. Dunyoning eng dahshatli, eng katta imperiyasi bu Chingizxon imperiyasi bo'lgan. Bir cheti masalan Xitoyda, ikkinchi cheti Dunayda, bir shimol tomoni Rossiyada, janub tomoni Hindistongacha borgan shunday katta bir imperiyani xalqlarini asoratga solib, harbiy kuch bilan talonchilik siyosati asosida 1.5, 2, ba'zi joylarda 3 asrgacha bu imperiya hukmronlik qilgan. Va bu shu 1 asrlar davomida, 1-2 asrlar davomida shu imperiyani yengib chiqadigan, shu bosqinchilarni o'zini vatanidan quvib yuboradigan va mustaqil bir davlat tuzadigan kuchlar birinchi bo'lib bizni Turon zaminida Amir Temur rahbarligida tarix sahnasiga chiqqan. Bu narsa temir tuzuklarda juda yaxshi ko'rsatilgan. Masalan, avval xalq qo'zg'oloni Samarqandda boshlanadi. Samarqand xalqi 25 yoshar Amir Temurni shu qo'zg'olonni rahbari qilib tanlaydi va bu shu rahbarlik masalan ishini nihoyatda katta qahramonlik, fidoilik bilan 8 yil davomida kurash olib boradi. Juda ko'p mamlakatlarda qo'zg'olonlar, mustaqillik uchun kurashlar 1 yil, 2 yil davom etib, ko'pincha mag'lubiyatga uchrab tamom bo'lgan. Lekin Amir Temurni mana shu jangovar kuchlarni tayyorlab, xalqni ichidan qurolli qo'zg'olon qilib, xalq ozodlik harakatiga qilgan rahbarligi 8 yil davom etgan. Va shu yillar davomida u avval Samarqand, Buxoro, mana Qarshi, Kesh, Toshkent kabi shaharlarni bosqinchilardan ozod qilgan, ularni quvib yuborgan, yangi tartib o'rnatib, xalq hayotini berda yaxshilagan. Undan keyin atrofdan o'sha imperiyani bosqinchi kuchlari, talonchi kuchlari mana shu Turonga yana shimoldan masalan mana Oqurda degan Orol dengizining g'arbidagi hozirgi Qizil O'rda deb atalgan shaharda ularni bir markazi bo'lgan. Hoji Tarxon deydi, bu mana Kaspiy dengizining tepasida Qizil shu Oltin O'rdani masalan Saroy Berka degan joylaridan yana hujumlar bo'lib, yana talonchiliklar bo'lib Buxoroga, Samarqand atroflariga ular tinchlik bermagandan keyin Amir Temur bu imperiyani boshqa xalqlarda boshqa o'lkalardagi zanjirlarini ham uzib tashlashga kirishadi bilasiz. Eronga borib Ozarbayjondagi o'sha bosqinchi kuchlarni yo'q qiladi. Ozarbayjonda masalan Boylaqon degan katta bir kanal ariq quradi. Boylaqon qalasini Chingizxon kuchlari buzib tashlagan bo'ladi, uni o'zini askarlarini ishlatib tiklatadi. Obodonchiliklar qiladi Mo'g'on cho'lida. Buni Ozarbayjon xalqi albatta katta bir hurmat bilan eslaydi. Xuddi shunday Afg'onistonda suv chiqarib, ariq qazdirib, qalalar qurib obodonchilik qiladi. Eronda Shiroz shahrida Chingizxon asoratidan qutulgandan keyin bu mamlakat u yerda ham juda katta qurilishlar, qasrlar quradi, xalqlarga juda ko'p imtiyozlar beradi. Eng katta kurashi To'xtamishxon bilan bo'ladi. Masalan, mana yaqinda rus matbuoti Novokazhizn degan jurnalda ham yozib chiqdi, o'zimizda
tefekkür jurnalida o'zbekchasi chiqdi. Nihoyat rus olimlari ham haqiqatga yuz tutib, Amir Temur to'xtamishni 1391-yilda Qunduzcha degan shahar daryo bo'yida mag'lub qilib, undan keyin 65-yilda Terek daryosi bo'yida uzil kesil tormor qilib Oltin O'rdani yo'q qilgandan keyin Rossiya undan keyin tila boshlaydi. Yevropani o'sha salb urushlaridan qutqaradi. Shuning uchun Amir Temurni u yerlarda Yevropani xaloskori degan oltin haykallar qilinganini bilasiz. Mana shu xizmatlari uchun butun dunyo albatta Amir Temurni e'zozlaydi, lekin ular Amir Temur tarixini biz bilganchalik bilmaydi. Ko'pincha rivoyatlar asosida yoziladi ulardagi kitoblar. Holbuki mana biz hozir Yazdiy zafarnomasi yoki Shomiy zafarnomasi yo boshqa bir qancha tarixiy manbalar, Zubdat at-Tavoriq degan Hafiz Abruni kitobi, Muiniddin Natanziyni kitobi, boshqa juda ko'p kitoblarni hozir bizni olimlarimiz o'zlashtirib, tarjima qilib, o'rganib, g'arb dunyosi bilmaydigan juda ko'p yangi faktlarni ochayapti. Bular asosida endi biz Amir Temurni inson sifatida, uni bir adolat parvar kishi sifatida nihoyatda nodir bir siymo bo'lganini ko'ramiz. U masalan o'zini qo'lida taqib yurgan uzugida rasti rosti degan farsça söz bilen kısa yine, mesela rastgoy bulsan, nacat tapasan. Küç adalettedir degen manayam şundan kep çıkaydı. Şu uzuk New York'ta saklanırken müzeyde bağırıp görgen dostlarımız ayıtı verişti. Ular İngilizce'ye şunu tercümesini yem bir kuyendiydi. Şimdi bana şunu hamması Amir Temur'un insaniyat aldığı hizmetini kürsüledi. Aynı vaxtta onu o'zini xalqiga, bizni Markaziy Osiyoga, bizni O'zbek xalqiga xizmat qilgan xizmati hammadan ham buyukdir. Chunki bu xizmatni uni avlodlari davom ettirdilar. Ulug'bek Mirzo mana Samarqandda shunday bir butun dunyoni eng ilg'or, eng mukammal o'sha davr uchun rasadxonasini qurib, ulug' ilmiy bir kashfiyotlar qildi. Bobur Mirzo Boburnomaday asarini o'sha temir tuzuklari uslubida o'shani ananasini davom ettirib yaratdi. Va Bobur Mirzo o'limidan oldin Humoyunga yozgan maxfiy vasiyatnomasida aytadiki, Amir Temur hazratlarining qornomasini doim yodingda tutqil deydi. Qornoma degani bu tuzuklar, bu yozma, masalan vasiyatlar, og'zaki aytilgan fikrlar hammasi Bobur Mirzo o'zi shu Amir Temurni qornomasi asosida ishlab borgan uchun shunchalik katta muvaffaqiyatga erishgan. U ham xuddi o'sha haqiqatni yozishni o'zi uchun birinchi navbatda vazifa deb bilgan. Boburnoma butun dunyoda shuhrat qozganingani uni bir haqiqat asosiga qurilganligidir. Bu haqiqat ni yozish kerakligini u Bobokalani Amir Temurni e'tiqodidan ibrat olib o'ziga buni e'tiqod qilganligi uchun. Demoqchimanki, Amir Temurni yana bir butun dunyoga tanitgan omil u uni avlodlarini qilgan yaxshi ishlari. Shohruh Mirzoni o'zi otasidan keyin 45 yil davomida davlatni boshqarib juda ko'p yaxshi ishlar qiladi. Marv shahri masalan Chingizxon davrida buzib tashlangan bo'ladi. Murg'ob daryosidagi to'g'on buzilgandan keyin shaharni suv bosib 180 yil davomida mutlaqo hech kim yashay olmaydigan bir boyo'lxona, bir ilon chayonlar yashaydigan tashlandiq joyga aylanib qolgan bo'ladi Marv shahri. Va 1410-yilda buni aniq masalan faktlarini Abdurazzoq Samarqandiy degan tarixchimiz keltiradi. Shu Shohruh Mirzo to'g'onni fillar yordamida, juda ko'p hasharchilar yordamida qayta tiklaydi va juda katta kanal quradiki, uni endi masalan bir 10 qulochdan ortiq bo'ladi, bo'z suvday bir kanal.
kuradı mesela. Bu kanalda uzunluğu bir 15 çakırım, yani bir 70 kilometrese buladı. Başında buladı ki bu kanal işe düşkenden keyin kayta tiklengen kanal. Birinci baharda 5000 juft hokuz bilen adamlar, dekkanlar yer haydaydı. Tasavvur kılasız mı? 5000 juft hokuz kança yerini haydap çıkan, demek kança yer suvlik bugan, kança ahalı köçüp gigan ve Maruf şahri kaytadan tirilgen. Şu işini yendi, Amir Temur'un ananası asası da onun oğlu Şahruh Mirza, nevarası Ulubek ve suyuklu kelini Gavharşat Begim ham, hudu bana şu işte iştirak etti.